Assalomu alaykum qo'y qo'zi, qo'chqor ishqibozlari, chorva ishqibozlari, mana bunaqangi arashan zotli qo'chqor ishqibozlari. Akalar, navbatda qo'chqorimiz o'ta yirik variantidan, toza arashan zotligidan akalar. Go'zalidan. Zot bob akalar, zotga so'raganlar uchun haqiqiy go'zalidan akalar. Qo'chqorni qarang, mashalloh deb kommentariyaga hech bo'lmasa mashalloh deb qo'ying akalar. Otangga rahmat deb qo'ying bu qo'chqorni boqqanga. Arashanda akalar garantiyali tozasidan liniyasi bor variantidan akalar. Hamma chiqaryapti arashanda bu. Lekin akalar bunaqasi kamdan kam akalar. Yuzni ham qarang, garbanoslar, quloqlar hamma yo'q kelgan akalar. Taglari ham oppoq jonivordi. Mana o'zi tulab yotibdi qo'chqor. Mana o'zi tulagan variant. Haqiqiy akalar, oldi ham o'ta klassli. Tikka dumba, atrezlari ham chotki kelgan. Akalar mana. Chaldiroqqa tortinchi. Mana akalar. Klassli qo'chqorimiz. Taglari ham oppoq. Hamma tomon. Bir so'z bilan aytganda akalar, indamay olib sog'lig'i qo'shaveradigan haqiqiy toza arashani ko'paytiraman deganlar uchun akalar, buni liniyasi sharpay liniya. Hop. Hamma yo'llari kelgan, garbonoslari, orqalari, atrezlari tikka dumba. Bejo'lab bu yondan ham topaylik. Mana oldilari ham, keyinlari ham o'ta zo'r akalar. Tushlari ham keng variantlar, orqa oyoqlari ham. Bunisi haqiqiy elitni akalar. Tepasidan ham bitta bor, ko'ringlar qo'chqorni kengligini ham. Udor akalar, Alloh xohlasa o'ylanmasdan olib baraka topadigan qo'chqor. Mana akalar, qo'chqor zapaskasi ham haqiqiy o'ta klassli. Yana o'ylanmay aloqa chiqaverasizlar, Alloh xohlasa. Xo'p, qo'chqorimizda akalar yoshi 2 tishdan 4 tishga chiqdi. Mana yangi 4 tish bo'ldi. Alloh xohlasa qo'chqorlikka tayyor. Bitta bo'yini o'lchab ko'rsatib qo'yamiz. Metr ham уже tugayapti akalar, Alloh xohlasa. Mana 95 santimetr. O'ylanmasdan aloqa chiqaverasizlar inshaalloh. Haqiqiy gigant variant akalar qo'chqorni. Tiniq. Buni o'ylanmay. Sota olaman degan akalar o'ylanmasdan aloqa chiqaman akalar. Tavsiya qilaman. Haqiqiy shkalant qo'chqor. Alloh chiqaverasizlar. Mana bu gaz uzunligini ham o'lchab qo'yamiz akalar. Metr tugadi, 1 metr plus. Mana uzunligi 1 metr, bo'yi 95. Inshaalloh aloqa chiqaverasizlar akalar o'ylanmasdan.